Nayli, ishlar yaxshimi? Sudalar nayli, roda girib nayli. Rodagan yaxshi hayda bil. Ha. Baraka, shukur. Hamma bundan yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Shukur, alhamdulillah. O, Mana ba'zi kamerada keldilar. Vah, vah. Ba'di bashim keldi, kamerani olib keldi. Ba'di bash. Nima gap bor? Chindanmi, hazildanmi? Chindan? Unda chindan bo'lsa do'stlar bilan salomlashildi. Bugun 9-may Ramazon. Salam alaykum aziz hurmatli ko'ruvchilar, hammalaringizga salom. Umidki jo'r sihat bo'lsangizlar. 9 Ramazon oyingiz ham qutlu va muborak bo'lsin. Taat va ibodatlaringiz ham Alloh dargohida qabul bo'lsin. Tilab o'tiring. Ho, unda do'stlar uchun bir barnama tayyorlamali bo'lasiz bugun. Ho. Bir istedam qalın ekan. Nan mayliq restesi. Nan mayliq restesidan mana bugun bir kota guzarish, agar bo'lsa boshqa yerlardan ham Anxoy shahrining alas baxir. Nasib bo'lsa sizlarga hödürler, biz bilan bo'lib turinglar. Onda bo'lsa badbash shashdan chillali. Aziz tomoshachilar, mana bizlar ham maykimizni ham taqdik. Endi bo'lsa avvali bilan barnamaning boshini Resul Dog'ondan, ya'ni Resul ashnamizdan alarız. Ya'ni Ramazon kelib ishlar na raqam, savdolar na raqam, ro'zachiliklar na raqam geçiyor. Şu Resul nallarını görsem sabara. Bu nallara hoş gerek değil. Özümün dostlarım hemişe mana şu Resul'dan alıyorum nanı. Bahasamar'dan yaxşı nanım yapıyor. Yapıyor mu bilmedim bir yerde ya pişirtip getiriyor mu? Özlerinden soras. Ho, Resul Dog'onunda gurla ber, gurleş ver hele. Xo'sh. Bunlarni özün yapıp geliyorsun ya başka yerde Yo, pişiyor, mana başka shu yerda yapyonmiz ba. O'zim men yapyonmiz sirf ba. o'zi ham shu yerda o'tirib sotmoq Rahmatjon. Ho, Va shukur mana roda gelindan beri mana nallar ham ko'rib o'tirdim. Hemisha da shuni nallar chiqaryon. ay namı. Roda gelindan beri shukur Xudoya misoli avval shu yerda 5000 suvda bo'lganmidi. Bir pir barakat ayda bo'l roda bir yaxshi ay, sharofatli ay. Shukur birimize 2-3 savdamiz bor. Alhamdulillah. So'ng mana Anxoyimiz ham aramliq ham hammamiz shukur asuda. Mana Xonobod bilan yamizada keldingizlar. Mana maydonda ko'rgan inag'alarimiz, do'stlarida ko'p-ko'p qizg'inli salomlarimiz bor. Ko'p xush bo'lsinlar mana yaxshi joylar. Ramazondan ham xush billar her tarafimizda shaharimizdan aylanib, bizlardan baxabarlik etib turuyorsun. O'ngadan sen ham ishlanga ko'p-ko'p Allohdan ustunlik orzu etyon. Ava. Teşekkür, teşekkür Resulcan. Aydın'ın gelsin. Aytışın şekilde Roza bir bereketli ay oluyor. Azıcık suda bolsa da bereketi özünde oluyor. Bale, bale. Resul, bu pencekeş narları nereden Bular mesela? 15 rupiya 350 oğan satıyoruz. Aha, Soň mana bular rupiya, da ba- 350 oğan qarang dostlar. Adamın yüzü görünüyor aynı yandan. Mana bular da yağlı nar. Yağlı mana. Ha. Bey bey bey. Şeker ham var yüzünde. Hemme zat yağım goştan bular da 30 rupiya soň. O her kaysı. Ava. O kaç gram hamirden boluyor şulan her kaysı? Bular da yarım kilo hamir. O. Bular 400 gram koyuluyor. Ondan az da kiçik bul. Mana bulam yarım kiloluk soň. Aha. Bu pencekeş bile soň mana binanın hamiri barabar. O. Mana. Bu kichikroq Ha, nan. bu sal kichikroq bul. O. Piring ushar. Günde kancha nan mesela savdo ediyorsun şu roza gelenden? Roza gelinden beri günde fikir et. Men shu yerda bir 15 nan gidiyordur men yanımdan ava. Mana şirket Five Star'dan nan beriyon. Aha. Naça şunu şirketlere nan beriyon. Ha, teşekkür. Resulcan hem için bugün bazarın günü işin imkanıdır. Hem müşterilerine mana qarab dur burada. Alloh şükür mana. Nallarından bularım bäri tapkissinler. İnşallah, inşallah. Savdalara üstünlük arzu ediyoruz. Teşekkürler. Hayır görün. Hemişe işlerin yaxşı bolsun, nallarının misli nakşı bolsun. Hayır görün. Hayır senden hem köpten köp teşekkür doğun mana batı başla gelipsinizler. Köp hoş buldum. Teşekkür. Xanabat yaxşı günlerinizde, tillen hem işlerinizde hemişe üstünlük arzu ediyon Allah ifaktan. Teşekkür. Sağ olunlar. Ho dostlar, ana Resul doğanımızdan bugün musayip aldık. Umid ediyorum ki sizlere yakınını tamam olan olsa. Eğer fırsat bolsa, vaqt bolsa yine başka yerlere de bararız. Biz bilen bolup durun. Bah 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 bah. Hemme joylara bardık. Ay maşallah. Göreş top görsettik. Oğlak görsetiyoruz. Anxoyun her yerlerinden film de oluyoruz. Mandaya varıyoruz. Başka restelere varıyoruz. Öyle reste kalıptır. O dostlar hoş geldinizler yeniden. Her birliklerinize saygı ve salamlarımızı takdim ediyoruz. Yine bir nanvay nağımızın kaptalına geldik. Bular hem sizler bilen özlerini tanıştırarlar. Birinciden salamlar olsun özünüzü görücülere tanıştırın. Assalomu alaykum. Avval bilan xush ko'rdim. Mana bizlarni avval o'zda oldingiz, kelib bu avval pursilik qildingiz. Mani otim Zabiyulla, Hoji Zabiyulla Nonboy mana akajon. Aha. Mana bu kichikkaroy Anxuy mana inoqalarni xizmatida inoq mana shu yerda mana ro'zani oyda patir, go'sht, non, ne raqam nonsa xizmatida akajon. Ho. Avval akajon. İnşallah buran gece benim ağzı çarda gelsin ya Ramazan ötenden sonra bir goştundan asas bolsa badı beşim bolsa. Bir oğlak goştdan tapıp bir nan pişirip berersiňizmi? Hatma akajon, nima har soat siz pishiraman akajon. Sizlar qani aka, sizlarning xizmatingizda o'tiribmiz shu yerda akajon bizlar. Teşekkür, teşekkür. Ne rakam işler bugünler? Shukr alhamdulillah, Xudoga shukr. Pur barakat oy, Xudoga shukr, ko'p bir yaxshi oy. Bizlar xo'sh akajon, Xudoga shukr. Alhamdulillah, mana sizlarni bor edi, shukr do'st yorlar. Har yakinki bor edi, shukr qilamiz akajon. Bizlar shudan rozi akajon. Ha, teşekkür. İşlerinize üstünlük arzu ediyoruz. O tarafta da nanlar gördük ama bu kişikrak nan eken. Bu ne rakam nan? Ölçeğini açıp oluyor mu? Bu buni o'lchagi 200 dan oshib keladi akajon. Ha, o. Nırkı kançadan sonra? Buni narxi 8 ham sotamiz, 7 ham sotamiz. Bu munosib. O münasip bahası bilen Ava. her kimin müşteri Ava raqam mana katta desa katta, mana patir desa patir pishirib beraman mana bundoq. Kashtalik patirlar akajon. Vay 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 vay. Keştel patirler kança eken bular? Bularni 20 beramiz, 20 arpadan sotamiz. 20 rupiya tanesi. Ava akajon. 350 mi oluyordur da bunu? 350 bu mana odamga qaramaqda do'stni xafa qilmaymiz aka. Ha, mana bunlar juda xo'sh nan ekan. Bularni ham uchtasi 50, 15, ana 20 har raqam sotamiz. Ha, uni hammasi bir mi? Ular alayda oluyor mu? Unlari hammasi 11. Ha, uni bir. Ya. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Salomat bo'ling, ishlari ustunlik orzu ediyoruz. Hemisha suprangiz shunga aniq. Iloyom, Gul gulzar nondan Bir oqshom keling, bir mehmon bo'ling bizlar, atmi inshaalloh. Inshaalloh, inshaalloh. Hamkoringiz bilan, do'stlar bilan bila atmi Inshaalloh, inshaalloh. Juda xush bo'ldim akajon. Bizlarni avval o'z oldingiz. Juda xush bo'ldik. Aytacak gapingiz bor bo'lsa, do'stlardan Xudovan- qarishda daxilda bizlere öyle Har yerdagi do'st yorlar bo'lsa, xorijdagi, dohildagi sog'lig'ini tilaymiz. Hamisha anjuman bo'lsa, kulib o'ynab, tap xush bo'lsalar bo'ladi, duosini qiladi. Vatanimizga kulib o'ynab Ha, kelib kulib o'ynab qo'yibmiz. hamisha. Ha, inshaalloh hamisha Xudoga shukr bizlarni shohrozda tuychilik bor. Mana pur barakat, to'y nomi Xudo mana shu oqshom bilan qancha sadaqa bor, sadaqa berayotganlar bor. Ha, do'stlar, sadaqa berekanlar degan yana. Nonlar ham bor akajon. Ha, oho, bu kunjili non ekan. Mana qarang. Aha, mana kunjili non do'stlar. Ko'ring. Ipisi hozir kelibdir. 10 10 o'g'on kunjili. Shu nonlar ham 10 o'g'on potashoga. Ha, ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Ishlari barakat. Har raqam non desa bir odam farmoyish bersa pishirib beramiz. Ha, ha. Ne raqam desa bir odam bir tuyi bor, marakasi bor, patir desa, non desa, go'sht non ham har oqshom pishiramiz ro'zani oyda. Ha, odam mushtarilaringiz bormi yo? Ha, o'zingizda do'stlar bor, farmoyish beradilar, aytib beramiz. Ha. Ha, akajon. Unda bizlarning farmoyish sizda. Qachon siz mana shu oqshom mehmonsiz menga. Tashakkur. Bozordan xalos bo'lib kelsangiz, shu yerdan xabar olib o'ting. Tashakkur, Havo salomat. atmi inshaalloh. Mehribon ekaningiz. Ha, yo'q, o'zingiz mehribon akajon. Bizlar qanaqa vatandoshlarning xizmatini esa akajon. Tashakkur, sog' bo'ling. Shab ro'z xizmatida akajon bizlar. Kecha kunduz. Sog' bo'ling. Juda xush bo'ldim akajon. Sog' bo'ling, tashakkur. Ha, do'stlar, bunag'imizdan ham mana musohiba oldik. Gaplashdik, gaplashishimizning idomasi bor. Biz bilan bo'lib turinglar. Video ham share eding, paylashing, comment yozing do'stlar. YouTube kanalidan ham bu videolar unutmanglar do'stlar. Yangi bularning aytib ketishgan do'stlar, mana shu yerda mustahaqlar iki geliyor. Lise maktabining oli. Shu yerda sadaqa aytgan binolarimiz xorij va daxildan kelib sadaqalarni shu yerdan olib beriyorlar. Bular munosib bahasi bilan beriyor. Mahi Ramazoni, ya'ni roza ayında sizlar ham aytib bilarsingizlar. Sadaqalaringizni kelib bu yerdan olib bersangizlar ya biraki vasila bo'ldi desangiz ham bo'lar. Sadaqalaringiz ham qabul bo'lsin, har birlaringizning taat va ibodatlaringiz ham Alloh dargohida qabul bo'lsin. Iloyim. Yana ham inshaalloh borib turamiz, gaplashishimizga idomasi bor. Xorijdagi, dohildagi musofirlarimizdan Xudo pak hamsha anjuman chiqsin, kulib o'ynab, baharina vataniga kelsin, mana tuy qilib bo'lsin inshaalloh. Yaxshi ro'zlar. Yaxshi gap, havo mana shu yerda g'arib, g'urabo, miskinlar bor, kelsinlar mana har soat mana podshohga bechora hamsha ham bechora olib beradi shu yerda to'rtta g'arib, g'urabo bechora. Yosh qari, boy qaroni bechora xizmatida shu bechora. Xonasi obod shuni ham bor ya shukr bizlar. Har ikkisi shular vatandori, shularni bor ya bizlar iftixor qilamiz. Ba'zi do'stlarimiz-ki xorijdan ya daxildan biza buyuruyorlar. Ammo men do'stlar videoda ko'rkazim yo'q. Mana bularning xabari bor. Motor qishloqlardan olib ketiyoruz. Yana patashag'ada imsim yo'q deyman, imsim beramiz yo'q. Hamisha bizlardan Shu yerdaga olib berib tavzim bechora. ediyoruz aksarən. Avo, bizlar ko'proq vaqt ko'ramiz, o'z-o'zidan olib berasiz. Aha. Uni aks olganingizni ko'ramiz, voqeani ham bizlardan non olasiz, ham kam non olib berasiz. Tashakkur, tashakkur. Avo. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Tashakkur do'stlar, idomasi bor barnamamizning. Biz bilan bo'ling. Do'stlar, xush keldingizlar barnamamizning idomasına. Yana ham bir oshnamizning yonina, bir hamshaharimizning yonina, bir nonvoy inog'imizning yonina keldik. Buning ham nonlari, bu kishining ham nonlari juda ham bir go'zal, ovadan nonlari bor. Qarang. Bular bilan tanishamiz. Ho, birinchidan o'zing tanishtirsang ko'ruvchilarga. İsmim Gudachilar Payam Nonboy. Tayim nonvoy. Avva. Ho, nari ham ishlar bugunlar. Lapicha Xudoga shukr. Ha. Xudoni bergani Savdolar rizqi bergani. Lapicha Xudoga shukr. Mana bozorimizda duoyingiz bilan lapicha sotuvgina o'tiribmiz. Ha, ko'p yaxshi Avva. ishlar ustunlik orzu ediyoruz. Nonni o'zingiz yapıyorsunuz ne başka bir yerden nima bo'lyapti? O'zim yapar. Özüňiz. Hawa. Ha. Aldan. Nara ham bolýar? Tamdyry gazdym ya Ya bu zugal. zugalda Zugal spoiler ya. Qancha bir yaxshi nan ekan, do'stlar. Mana. Ochirda tuğup nan ekan ag'dacharda nosh etsalar ko'p yaxshi bo'ladi. So'ng qancha gram xamirdan bo'lgan mana shu? Bu 350 gram. 350 gram. Kattalar qancha? Kattalar bular 550 gram. 550 gram. Ro'za girindan beri naraqam ishlar, avval naraqam. Avvalan men bir ketish. Bir ketish. 4 o'rnam bor. Aha. 4 kun Ramazon sotib. Ha, ro'zalar may muborak Ramazon bilan naraqam. Şükür, ne yapacağım bununla tutuyordu bu bilince. Çok yaxshi. Bir sitemizde ama oğlu tatadan bir tatadan Teşekkür. Teşekkür. İşlere üstünlük arzu ediyoruz. İşler ravac alsın. Bale bale. Quran İnşallah. aytacak suxan bor bo'lsa, kamroq xizmatda. Joni jo'rliyiz tilayman. Xorijda Sihat daxilda agar oshnalar bor bo'lsa ayting. Sog' sala biladi. Xizmatda orqasiga kelsa xizmatdalar. Teşekkür. Agar yo'llarda bor yo'q xizmatdaman. Teşekkür ko'p xoş bo'ldik. 9. Mahi mübarek yine hem bir gezek kutlu olsun hemmeleriňize. Yeniden bir yere geldik bizler mana bu yerda görün nämeler bişip ýatyr. Bular hem eger musahiba tayyar bolsa sizler üçin bularyň hem gürrüňlerini, söhbetlerini alarız. Birinciden mana şul nagymyz bir narsa bişip ýatyr şu ýerde. Bilmedim sambusam ya yağı pakpaklap gurlup ýatyr öze. Juda hem bir yaxshi narsa ekeni. Salamlar bolsun birinciden özüňize. Salam aleyküm ve aleyküm assalam. Yaxshi Adınız neymi? Muhammed Halid. Muhammed Halid. Muhammed Halid ağa bu näme bolany bolmaly? Bul gendene bolanı. Kendine bolany. Keçarlanma, tok göçlenme. Ho, Bakatır kavun. kavun. Bir bir mazadar. Mazadar? Ha. Bir yen Ha. iki yola yenem öz ayak çaptırıp al geliveriyor Ho, şöyle onda arada. bizlerim şu gün Şam'da çarpıyorduk. İnşallah Ayağımı sa, çap inşallah gelen sa, de inşallah sa. Ho. Bir daha hazar defa çap geliyorsunuz. Tavuk bolan sınarıkımlı tuğuk. Hani Toğun bamor. kamba hoylan orada Ha. Ahmet'e tayar. O yerde tuk koştanın bolan boluyor ekin verdi. Ava. Narıkım işler. Bol şükür Xudayang elhamdülillah. Bunların tanesi son nereden boluyor mesela? 10 rupiyan her rakam 5 rupiyalık amban Nasıl pişirip hava. oturunuz nereden? Bular 10 rupiyan. Ho. Hava. Ha, köp yaxşı işleri üstünlük arzu ediyoruz hayır. Teşekkür. Neyli rozalar. Bol şükür Xudayang. Savdolar naraqa? Elhamdülillah azar var. Bir roza vaqtdan pişiriyorsunuz mu ya? Bir roza vaqtdan mana shu qishin ayında 3 ay 5. Ho, 3 ay. Ava. Yazdan hem çin bolunuyor. Yazda yağlı zatdan yağlı xo'rak merdim on yanaq Ha, bizler yağlı. hem bunu yağdıdan yani yazdan İyi yolla- iyi pişirip yiyorsa. İyi yollar var son alayda danan her qaysisining yo'li ava. Sağ olun, işlerinizi üstünlük arzu edeceğiz. Bir ayda Zinde bolun. sözünüz olsa kamera hizmette. Teşekkür. Tamam dost yarlara salam olsun. Musafir oğlanlara Arabistan'daki bolsun, Türkiye'deki bolsun. Ha, Ava. yaxshi, teşekkür. Sağ olun. Xo'p do'stlar, barnamamizning yana kota vaqti qoldi. Biroz guzarish sizlar uchun yana tayyor, so'ng sizlar bilan xayrlashamiz. Oho, do'stlar, mana asli zat bu yerda. Ag'dachardan so'ng yangi ko'rkadan zatlardan yiyorsunuz. Uyingizdagi nima nasib edan bo'lsa da yiyorsunuz. Qancha yesangiz, oxirida mana bu joqqa yere kelsangiz, tabiiy mevaning suvi bor bu yerda. Süleymancan hemişe xizmatlaringizda. Kashir suv, kiyla suv, enar suv, alma suv nima bo'lsa, bu mevalar do'stlar hammasi tabiiy. Ya'ni xolis. Yiyen shuni hazm ediyor. Shuni insana taqviyadan veriyor. Ya'ni enerji narsalardan bu yaxshiroq bo'liyor. Salomlar bo'lsin. Meni tanıyor seni Süleymancan gurujilardan bir o'zini tanishtirsan. Assalomu alaykum, xoş oldin, xoş buldum, yaxshimi, xayrim, tekamiz. Guruchlar mana xoş bo'ldi, mana qachongadir xizmatda mana shu yerda inshaalloh baxayr. Mevaning suvini Ava. chiqarıyor Süleyman darajaga olan Ava qo'ydi. inshaalloh mana qachongadir. Nima narsaning mevani suvini Gördüm mana chiqarıyorsun? naringi bor, mana bu alma bor, malta bor, kiyla Xo'p. bor. Shu yerda mana Do'stlar, qachongadirki eng do'stlar. oxirgi davrlarında, ya'ni eng barnamamizning eng oxirlarida duruz. Ava. Ya'ni Süleymancanning sho'rsida bizlar barnamamizdan xalos etib sizlar bilan xayrlashyapmiz. Inshaalloh mana Bir gilas kashir suv qancha Süleymancan? Kashida o'rpa kelasi. Kilanki qancha? Kilangi 50 60. Kilanki 50 60. Ya'ni Uch tarafi alma qancha? Almam 40 30 berasiz. Enar qancha so'ng? Enarim 70 60. Enarim 70. Ava. Bu qimmatlab arzonlayvermi yo hamisha bir narxmi? Qachon Bular yerim endi shunaqa? Bozorni qarayman. Xo'p, enar Har qimmat raqam bo'lsin, kelib har turadi, raqam. enar qimmatroq. Shuning uchun bo'lmasa 50 mi? Bo'lmasa 50 rupiya beryapsiz. Xo'p, Ishni qarab 80 kilo tushadi. Xo'p, meva hozir bu mevalar nerdan geliyor? Mevalar endi mazadan keladi, Kabildan keladi, o'sha yaxshi mevalar. Afg'onistonning o'z mevalari mi boshqa yerdan geliyor? Kabildan keladi bizga ko'proq. Kabildan. O yaxshi ta'zam mevalar. Boshqasi nerdan geliyonu bilamiz yo'q deydi. Ava ishlar bas bilamiz. Xo'p, biror aytilajak so'zing bor bo'lsa ko'ruvchilar. Yo do'stlar, mana xo'sh bo'ling, qachon shu xizmatda 24 soat. Ta'zam yaxshi mevalar qo'shib xayr. Teşekkür. Xo'sh bo'ling. Teşekkür. Sağ olun dostlar. Teşekkür Süleymancan. Umidki ta shu vaqtgacha xasta bo'lman kelgan bo'lsangizlar. Bizlerin programımız da şu lahzaçı. Yeneki gelecekki barnamalarça her birliklerinizi Allah'a pakı tapşırıyorum. Mahi mübarek, pur bereket, yine hem kutlu mübarek olsun. Hemişe yaxşı günlerde doşalayın. Güle güle yaşan dostlar, baman Xuda.